Yo, WhatsApp bo'lib Nil bugungi videomizda xo'sh, nima qilamiz? Har doimgidek qishloqda yuramiz. Xullas, mening skinim ko'rinmayapti, nimagadir ko'rinmayapti. Xo'sh, bugun Crazy kelaman degan edik. Qarmoq, ya'ni baliq ovlashga kelaman degan edi. Mana o'zlari ham kelyapti. Xo'sh, nima qilamiz bugun? Nima qilishimiz kerak? Kecha aytgandek baliq ovlaymiz. Unda yuring, ko'p gapirmasdan baliq ovlaylikchi. Baliq tutishga qarmoq kerak, beri. Mana ol. Ha, oldim. Ketdi. Mana yerda baliq ovlaymiz. Okey, shu yerda kutamiz. Siz shu yerda turavering, hozir man qarmog'imni olaman-da tashlayman. Ana, men ham tashladim. Kelingchi, bitta o'ynaymiz. Siz qancha, ya'ni kimdir ko'proq baliq tutsa, o'sha odam yutadi-da. O'ynaysizmi? Go go go, o'ynaymiz unda. Manga tushishim men teparoqqa mana. Uzoqroqqa. Crazy bo'ldi. G'alaba meniki, sen yutqazasan bola. What the fuck, menga hech qancha tushmayapti. Mana bu tushdi. Menga нафиг keragi bor. Kerak emas menga. Xo'sh. Uzoqroqqa o'taylik-da. Mana. Xo'sh, endi tutaman mana. Xo'sh. Crazyga yana tushdi. Bu baliq emas-ku, qara, qara. Qara, buni ol. Nima? Bu baliq emas, qara. Qanaqadir richakmi? Bir balo. Qara, qara. Mana, nima bu endi? Buni tushishi qancha foiz bu? Bizaga kerak emas. Nulik davom etamiz. Unda men ham bitta baliq tutdim. Demak, durang. Unda sal yuramizmi? Nima qilamiz? Ha? Men unda ketdim, menga mana tashladim mana. Mana bu baliq senga sovg'a. Men hozir magazinga borib kelay, sen o'zing ketaver. Xo'sh, men nima qilsam bo'ladi? Shu narsalarni qilamiz. Xo'sh, menimcha do'konga tezda borib qaytadi. Xo'sh, derazadan ko'raylikchi. Ana yuribdi. Menimcha boryapti. Xo'sh. Xullas, sizlar ungacha videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib turinglar. Biz hali 5K bo'lishimiz kerak. 2K bo'ldik. Xo'sh, kelgan bo'lishi mumkin. Qani qaraylikchi. Ana uyda yuribdi. Xo'sh, nima bo'ldi? Xo'sh, mana men do'konga borib keldim. Narsalar uyda. Endi nima qilamiz? Xo'sh, bizlar yana baliq ovlamaymizmi? Rostini aytay, jonga tegib ketdi bor o'sha baliq ov. Baribir ham baliq ovlaymiz. Hozir men qarmoqlarni olib kelay-chi. Xo'sh, kutib turing hozir. Xo'sh, mana qarmoqni oling. Mayli unda ketdik. Tezroq ketaylik. Crazy, qancha tutdingiz? Hech qancha. Xo'p, hech qancha tutmagan bo'lsangiz, yomg'ir yog'yordi. Yuring mening uyimga. Xo'p, kelyapman mana. Xo'p. Kelayotgan bo'lsangiz mayli. Xo'sh, menikida tunab qolasizlarmi? Xo'sh, Crazy. Xo'sh. Mana sizga o'sha yerga solib beraman. Mana. O'ting endi. Men uxladim. Xo'sh, Crazy, sizning eshigingiz nimaga ochilmayapti? Ocholmayapman. Bilmayman. Kalit. Kalit uyda qolib ketdi, aytgancha. Shunaqangi garangsiz. Endi nima qilasiz? Xo'sh, nima qilasiz endi? Boshqalarning uyida tunab qolasiz-ku, mani uyimdami? Mana shu eshigingiz ham ochilmayapti. Xo'sh, garang. Xo'sh, yuring meni uyimga. Sal-pal o'tiramiz. Hop, mayli, yamanlayverma. Boryapman. Xo'p, mayli, unda men uxlayman. Xo'sh, Crazy nima qilyapti? Crazy, nima qilyapsiz? Crazy? Mana Sandig'im-ku bu. Nima? E, bu nima endi? Men nima qildim? Mana sandig'imdagi olmozni olibsiz-ku. Aslida men Crazy emasman. Men uni klouniman. Nimalar deyapsiz? Siz Crazy emasmisiz? Yo'q. Ey, men qayerdaman? Sen o'zi kimsan? Do'kondagi vaziyat yodingdami? Yana qanaqa do'kondagi vaziyat? U do'konga ketgandan keyin, a, sen uni o'ldirgan ekansan-da. To'g'ri topding.